Ertalab ko'p kishi so'rayapti, Instagramdan so'ragan ekan, mayli biz ham aytib o'tib ketamiz. Xo'p. 99-yil olingan Nexia 1. Buni yurgani esimga yo'q, lekin polni kraska, buni tan narxi 16 million 500 ming so'm bo'lgan. General Davennis chiqadi. 2009 Nexia 2. Xo'p, buni yurgani ham shu 2 yurikdan o'tgan. Buni tan narxi 30 million so'm generalnisi ichiga. Bu ham chiqadi. 2013-yil 1.6 Lux konditsioner Nexia 2. Xo'p, kraskasiga keladigan bo'lsa, 3 ta detallar to'liq sepilgan. Oldi orqasi butun. Buni tan narxi 39 million so'm. 07 buni ham qo'yib olaylik. 2004-yil ishlab chiqarilgan, chiqqandan beri benzinga gaz o'zi qo'yilmagan mashina radnoy. Buni tan narxi 16 million so'm. 16 million so'm. Yana bir Nexia'miz bor, uni ham ko'rsatib ketamiz. 2009 Nexia 2. Menimcha soni strambalar idonisi edi. 1.6 Nexia 2 2009 tan narxi 30 million 500 ming so'm. Bitta Nexia 1imiz bor. 2004-yil Nexia 1 soni strambalar kraska endi bari aslijit bo'lgan, polni kraska. Buni tan narxi 18 million so'm. Ularni hech qaysi bizdan mashina hisoblab olmagan, lekin bulardan mashinalar hammasini olib pulini berib yuborilgan. Pulini berib yorib turib ham o'zini pulini aytilyapti. Mashinalar egasi ko'rib turgan bo'lishi mumkin, Instagramga a'zo bo'lgan baribirga. Hammasini o'zini narxiga beriladi. Yangi yilgacha hisoblab olingan mashina bo'lsa, hisoblab olingan mashinalarning hammasi o'zini puliga realniy narxga beriladi. Kimga qaysi mashina kerak bo'lsa, telefon qilishsin, biroq kelishsa, olishsa, egasini chaqirib beriladi. Egasi bilan borib hammasidan gen chiqadi. General Davennis olib, necha pulga olingan, necha pulga qo'yilgan bemalol so'rab olishsa bo'ladi.